Bu harf hammamizga ma'lum Alloh taoloning kalomi bo'lgan Qur'onning harfi. Qur'onning harfiga kim agar qasd qilib shuni xorlashlik agar niyatida atayin qilayotgan bo'lsa Alloh taolo uzoqqa bormaydi uni. Alloh taolo u odamni uzoqqa olbormaydi. O'zi xor qilib mana shu dunyoda hamma tomonlama farzandidan, bolachaqasidan, zurriyotidan, qarindosh urug'idan bir baloni chiqarib, shunaqa buni kasofatini ko'radi. Men mana shunaqa chiroyli qilib hojatxonaga arabcha yozsam, hamma oladi-da deb o'ylamasin. Agar kim shuni ko'rsa olmasin ham. Hojatxonaga qo'yib-qo'yib mana shu yer osti qilib Allohning kalomi bo'lgan arab harfini, bu yerda Qur'ondan oyat yo'q. Men bu yerda oyat bor demayapman, lekin arab harfi bormi? Harfni yer osti, ya'ni oyoq osti qilishlik niyatida qilyaptimi shu ishni? Boshqa niyatda qilmaydi buni. Mana hozir tasbihlar bor. Alloh Muhammad degan tasbih bor. Alloh taoloning ismini arabcha yozib qo'ygan bitta aligisiga, bitta shodasiga, ikkinchi shodasiga Muhammad deb yozib qo'ygan. Ana o'sha Alloh taoloning ismini xor qilishlik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismini xor qilishlik uchun atayin qilinayotgan tasbih bu. Agar kim shu tasbihni ishlatayotgan bo'lsa, uni sharti bor. Tahoratli bo'lish shart. O'sha tasbihni ushlashlik uchun tahorat bo'lish shart. Mana bu shimning cho'ntagiga hisob bo'lmaydi uni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ismlarini kim kindigidan pastiga ko'tarib yurgisi kelyapti? Kim Allohni yaratgan zotini, ismi jalolani ismini xor qilib tahoratsiz ushlagisi kelyapti yoki o'sha bilan hojatxonaga kirib bo'lmaydi, mutlaq kirib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh degan kumushdan uzuklari bo'lganlar. Sahobalar aytadilar, payg'ambar alayhissalom uzukni yechib qo'yardilar-da hojatga ketardilar. Tahorat qilib bo'lganlaridan keyin yana taqardilar dedilar. O'sha bilan imzo chekkanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh degan xatm, ya'ni imzo chekadigan kumushdan bo'lgan uzuklarini payg'ambar alayhissalom hech qachon hojatga bu bilan kirmaganlar. Shundoq ekan Alloh yoki Muhammad deb yozilgan tasbih bilan mutlaq kirib bo'lmaydi. Agar kimda shu tasbih bo'lsa, iloji bo'lsa yoqib yuborib, toza joyga ko'mib yuborish kerak. Yoki mana bunaqangi arabcha hojatxonani qog'ozini agar kim ko'radigan bo'lsa, mutlaq buni hojatxonada ishlatmasin buni. Kim mana shuni kafolat beradi, men mana shuni ishlatmayman deb. Hojatxonaga olib kirmayman shu arabcha harfni deb. Hamma olib kiradi. Ya chiroyli ekan, arabcha ekan, zo'r ekan, ichi ham zo'r bo'lsa kerak deb o'ylamanglar. Alloh xor qilib qo'yadi. Allohdan qo'rqish kerak, taqvo qilish kerak. Bugun bunga indamasak, ertaga oyat yozilgan qog'ozlarni olib kirib hojatxonada ishlatishlikka o'tadi bular. O'shaning uchun agar kim shunaqa narsani ko'radigan bo'lsa, darhol buni ishingni to'xtat. Do'konda sotayotgan bo'lsa, do'konchilarga aytinglar mana shuni. Voy, bunaqa narsani sotmanglar. U ruslarga, misol uchun boshqa millatlarga arabchani yozilgini farqi yo'qdir, lekin musulmon odam uchun bu aziz bu. Allohning kalomining harfi bu yengil narsa emas bizlar uchun, musulmon uchun. Endi ruslarni ham ichida islomni qabul qilganlar qancha? Son mingta. Ular ham buni oyoq osti qilishlikni istamaydi hech qachon. Shundoq ekan mana shunaqa yengil narsalarni ishlab chiqarishda ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zilar joy namoz qilyapti-da Ka'baning rasmini osib qo'yibdi. Ka'baning rasmini joy namozga joylayapti. Ka'bani oyoq osti qilishlik uchun, tepkilab bosishlik uchun qilinayotgan narsa endi bu. Men bu bilan shu joy namozda namoz o'qimaslik kerak demoqchi emasman. O'sha narsani ishlab chiqarish kerak emas. Yoki do'konda bo'lsa o'shandan sotib olishmaslik kerak.